Afsuslar befoyda, bu taqdir yo'q qo'ydi. Bu hayot berahm, bo'lganmiz biz taslim taqdirga tan berib, voz kechganmiz bir-birini. Taqdiringga tan berib yasha olsan, ne san ham o'zingni o'zing aldab. Man ham uzoqqa borolmadim, yashayapman xayolan san bilan o'zim o'zim aldab. Ko'p narsani tunda o'zimiz uchun, lekin o'zimizdan asrab qololmadik. Aqlimiz yetmadi qabrgachamiz degan va'daga vafodor bo'lib qolishga. Endi bu orzu kelajagimiz o'zgalarning qo'lida. Biz jismonan ular bilamiz, lekin qalbimiz bir-birimizga bog'langanmiz. Bilaman qiyin bitta yurakka ikkita insonni sig'dirib yashash. Kechir, afsusdaman, mana madorim qolmagan bu hayotda ortiq yashashga. Ismingni ma'nosi buloq suvga oppoq va tiniq. Ammo ismingga yarasha hayot qurolmadi, iltimos faqat mani kechir. Hamma ayb manda, san o'zingni unaqa ko'p ham qiynaverma. Shunchaki imkonim bo'lmadi vaqtida oyog'iga turgani. Ya bilaman, kerak emas o'zingni qiynama. Afsuslar befoyda, bu taqdir yo'q qo'ydi. Bu hayot berahm, bo'lganmiz biz taslim taqdirga tan berib, voz kechganmiz bir-birimiz. Tan berib voz kechganmiz bir-birimizdan. Agar Allohimdan jon qarzim bo'lmaganida bo'lmadi bu hayotda. Man allaqachon kun sanalmas tomonlarga ketgan bo'lardim savol javobga. Agar ortimdan ota-onam yig'lab qolmaganida ko'zlarini yoshlab, man allaqachon kafanga o'ralib yotgan bo'lardim ko'milib qora tuprog'ga. Quyosh ko'rmas tomonlar menga sansizlikdan ko'ra afzal. Da yashashimdan foyda yo'q, manzilim qabr izlab. Talabim bor va'dam sani deb Allohga ichganman qasam. Ne bo'lsa hamki voz kechmayman sevgimdan, man ikki olam. Bilasizlarmi sizlarni rahm shafqatinglar menga umuman kerak emas bu hayotda. O'ldirib tashlasanglar ham qo'rqmayman, bundan battari bo'lmaydi ham o'zi menimcha. Qizinglarni aslida sizlar o'zinglar bebaxt qildinglar, shu narsani bilib olinglar. Ana endi aytdinglar sizlar o'ylagan puldamikan qizinglarni kelajak hayoti. Ato qildinglar-ku mani, tomon qildinglar-ku mani. Taqdirim sindirib tashlasa ham Allohdan o'zgasiga hech qachon boshimni egmayman. Sizlarga bo'lsa oxirgi maslahatim faqat unga amal qilinglar. Bosayotgan qadaminglarni o'ylab bosinglar, chunki yurayotgan ko'chalarda qizinglar qachondir Majnuni bilan baxtli bo'lgan.